Bugün Namanganda Afsonalar vodiysida sizlar bilasizlar, ko'pchilik kelgan bo'lishingiz mumkin, fan stretch bo'ladi. Biz fan stretchdan oldin Afsonalar vodiysini akvaparkga kirib cho'milmoqchimiz hozir. Xullas, bu video juda ham qiziqarli bo'ladi. Butun streamerlar bilan qiziqarli, eng qiziqarli holatlarni ko'rish uchun hozirdan videoga like bosib, kanalga obuna bo'lamiz. Hamma tayyormi cho'milishga? Biz qandaymiz? Adminim bilan. Makoparga kirib ko'milmaydi. Ha, aka. YouTube'dagilarga salom aytib qo'y. Salom hammaga. O'sha aytaman, nima uchun turib suvga pop tushmadingiz ishqilib. Aytaroq kelinglar. Bola qarang, ana dronni mana oling. Hop, demek dostlar, korup duruyan ödeye aylanış mazı. Biz şimdi az güne çömeliyelim, telefonunu yığıştırayelim, mazakla damı olayelim. Hazır, bottan çıkıp, katta atraksiyonla geçiş başladı. Uniyan vlogu bo'ladi albatta bu videoda. Like bosqinglarmi, kontrol qilinglar, keyin obuna tugmasini obizatini bosib qo'yishda iltimos qilamiz buni ham. Xudo xolasa, u ana shu oldida kechqurun fan stretch bo'ladi. Fan stretchdan keyin bu video tugaydi. Bilmayman, ungacha attraksiyonlarga olib chiqaman. Mehmonlar qanaqa endi bunaqa attraksiyonlarga tushmagan. Chunki yo'q, o'rta Osiyoda bitta bu. Bu fan ko'r bitta o'rta Osiyoda. Hamma attraksiyonlarga eng ana qo'rqitadiganlarga olib chiqamiz. Hamma streamerlari. Ana undan keyin fan stretch, ana undan keyin videoni tamomlaymiz. Hozirdan like bosib tayyorlantiringlar. Demak, endi suvdan chiqib akvaparkdan chiqib video vlogimiz davom etadi. Ungacha let's go. Bye bye. Hamma biz yo'l ham berishmayapti. Yo'lni ujrasimga tushdi boshlanib ketdi. Men bunchalik darajada bo'lishini umuman kutmagandim. Realli bo'lmasalar biz qandaymiz? Zo'r! Ketdi bu yo'g'i. Oho, shuncha odam bizni kutib turibdi man. Oho. Orkan oho. Instagram atmetka qilib shetdan chiqmasin. Men ham xallas qilib. Not Ultra PUBG. Sizlar hamma bitta joyga yig'ilib tursin. Suv ich bunaqa mazaligini endi his qildim. Orqadan Ketdi. Qayerda? Orqadan oldidan keldim mana. Ketdi ham. Bor, bor, bor. Mana shaxtan. Kim? Shuncha keldim. Hozir rasmga tushish yana davom etadi. Hozir Makallo kelishdi sponsorlar. APG bilan birgalikda sovg'alarimizni tarqatamiz ozgina, undan keyin yana rasmga tushamiz. Chunki hali ulgurmadik. O'ylaganimdan 10 barobar ko'p odam keldi desam ham yolg'onda bilmadim. Boringlar, yetishing. Biz to'g'ri tushunasizlar, issiq sal orqaroq orqaroq joy kengroq ochilsa, o'rtada sal havo aylanadi. Orqaroq qo'ying. Kaplarni taniydiganlar bormi? Yüzünü ko'rsatmaganda ana bugun qana ko'rib turibdi, qamayda ko'rib turibdi jonli. Bulachar Ulug'beshda Saga brat Nazik. Qana jet umid ko'ra taniydiganlar? Kokoy. Azid brat. Azid brat. Buni taniydiganlar bormi? Kim bu? Bolalar, bu bolalarning ba'zi biri O'zbekistonning narigi burchagidan keldi. Bizning hurmatimizdan, sizlarning hurmatingizdan Namangandagi obunachilar uchun va sizlarning ham ichingizda eshitdim, Andijondan kelganlar bor ekan.
Qo'qondan, Farg'onadan kelganlar bor ekan, biz uchun avvalan bor, shaydan bo'lsa ham, bir qadam bo'lsa ham farqi yo'q. Biz uchun mana shu issiq kunida chiqib kelganlar uchun kattakon rahmat aytaman hammalarga. Sponsorlarimiz APG Makkaldo tomonidan, bundan tashqari London magazin tomonidan sovg'alarimiz bor. Bilasiz, sizlar sovg'a uchun kelmagansizlar. Grupp bo'laylik bolalar. Lekin sovg'alarimiz sponsorlar tomonidan. O'shaning uchun tarqatib kelinglar. Fakat şimdi ben bunu bakarken katta kaysi streamer adam kop şu fakat tasarruflu şu pozisyon tasarruflu ne oldu ki? Tasarruflu zor bana acilat tuhduk polisi 1800'de makarlı tuga yetmeye kaldı bu da gene 2000'den kop tamam çeken bu polisi tasarruflu zor ben şimdi hemen söyledi bunun içeri adam kutmadın lakin vallahi da yapıyor. Doğru, bak bir şey adam kop, bunu üstüge. Bize hareket kıldı. Başkarı bu mid, değil mi o adam? Doğru, tasarruatla zorluk. Hatta şu yamanım, adam kusam böyle de aldı. Gelip şu adam patates yıkılıp, bakır işte, not ile, kapran ile, utun ile, bakır işte, kusam böyle adam. Sol için. Hatta şu yamanım, rahmet gelirlerle, şu doydan, doğumimiz olsun. Siz de bağırınız. Ne maddim? Siz de bağırsınız, bizi bağırınız. Kime geldi, doğru. Bunun içeri adam kutu budur lakin. Bu kadar boylama geldim, Riyanli. Geldi o, varlığa iş yok. Biz dünyanı kolye olamız. Hocam, ben de ben daha uçuyor yaptım. Şu benim bu ışıklık geldi. Of, fan seçimimiz juda ham qiyin bo'ldi chunki juda ko'pchilik eplab olmadi. Ko'pchilikni eplash qiynagan. Afsonalar vodiysi sizga ahrona berish kerak edi, lekin ular ham nimadir tadbirlarga aralashib ketib qoldi. Bo'ldi, kelganingizga hammaga kattakon rahmat. Abdushi, men endi mehmonlarni bir-ikkita joylarga olib boraman, Namanganni aylantiraman. Hammaga kattakon rahmat. Mashinadan tarqalaveramiz. Hammaga yoqdi degan umiddaman, hammaga ulgurdi degan umiddaman. Ulgurmaganlarimiz tez kunda xudo xolasa ikkinchisini ham qilamiz. Niyatimiz yo'q emas. Hammaga kattakon rahmat. Chekinglar. Bu narsada bo'ldi. Chekin tarqatamiz onasini inson. Akalar. To'g'ri tushunasizlar. Kelib turib yonimizgacha kela olmaganlar. Tomoq uje tugadi mana. Tomoq bilmayman, hech kim gapira olmasligimdan. Mikrofon berishdi, keyin tadbir boshlanib qoldi, televizordan syomka boshqada olib qo'yishdi. Sovg'alarni amallatib qo'llarimni shilib tashlash sovg'a berguncha. Вообще, epli bo'lmadi xullas. Juda ham men kutgandan ko'ra ancha ko'p odam keldi va hammalarga kattakon rahmat aytaman. Juda chiroyli fan stretch bo'ldi. Menimcha bunaqasi bir marta bo'ldi. Endi faqat meni stretchim emas, bu hamma streamerlarning fan stretch bo'lganligi uchun ham kattalashib ketdi odam, juda ko'payib ketdi. Afsona vodiysini to'ldirib yubordik, qisqa qilib aytganda. Chegan hamma-hamaga kattakon rahmat aytaman. U yoqda ham aytdim, eshitmay qolganlar, kelib turib, hatto katta-katta bolalar, katta-katta odamlar, ona holli ham kelishdi, farzandlarni olib kelganlar ham bo'ldi. Ular ham rasmga tushib olishga ulgurishgan, ulgurishdi, kimnadir ulgurmadi. Ayniqsa ularga rahmat aytaman, chunki yosh bolalar orasiga aralashmasdan qaytib ketganlarni ham ko'rdim, lekin hech narsa qila olmadim. Chiqib ketaman desam, olomonning ichida qolib qolishdi mana, necha marta shunaqa holat bo'ldi. Kelgan katta akalar, hammalarni ko'rdim, qo'l ko'tarib, rasmga tushaylik deb baqirishdi ham eshitdim. Hammalarga rahmat aytaman. Xudo xolasa, men o'zi qo'rqardim, birinchisi odam kelarmikan derdim. Bunaqa qo'rquv menda umuman qolmadi, chunki juda ham ko'pchilik keldi. Keyingisi tez orada, tez kunda bo'ladi. Mana shu video yig'sin bir 50 ming like. Xudo xolasa ikkinchisini harakatini boshlaymiz. Men ishonaman 50 ming like bo'lishiga. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda, keyingi filmlarda ko'rishguncha. Ertaga xudo xolasa, yo ertaga bilmayman qachondir. Dachadagi sarguzashtlar boshlanadi bu yog'iga. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna, like bosishdan chiqmasin. Keyingi videolarda keyingi sinlarda ko'rishguncha deyman. Bye bye. Okay. Hammaga ham emas buncha odam yig'ish. Realni mana shu yerdagi bolalar hamma burchakdan kelishdi. Bitta chiroyli duo bilan tugataylik. Shuncha odam yig'ilgan joyda bitta duo qilinmasa bo'lmaydi. Okay, o'zingizga chiroyli duo qiling. Ilohim, hamma kelganlarga hammalariga katta rahmat, tanjonlari sog' bo'lsin. Uzoqdan kelgan streamerlar, O'zbekiston burchagidan kelgan streamerlar, doim sog'-salomat bo'linglar, ota-onalaringni, yaqinlaringni, shu qatorda obunachilaringni baxtiga doim sog'-salomat bo'linglar.
Shunaqa oramizdan oqibatimiz yo'qolmasin, safimiz kamaymasin. Kelasi shukrlarga Xudo xolasa oramizdan bitta ham xatolik bo'lmasdan, bundan ham zo'r fan strechalar qilib, bundan ham chiroyli to'planishlar qilib, yana shukrlarga yetib kelaylik Xudo xolasa. Bitganingiz kelsin. Bundan ham yuzimizni Xudo yorug' qilsin. Oqibatimiz yo'qolmasin. Safimiz yanada kengaysin. Shunaqa insonlarni xursand qilib, shunaqa tadbirlarni ko'proq qilib, Xudo xolasa hammaga foydamiz tegadigan, xalqqa foydamiz tegadigan, hamma ko'rganda yuzi kuladigan bo'lib yurishli hammamizga nasib. Keyingi yil Xudo xolasa hamma qo'lida knopka bilan kelishi, yoshlar, kattalar katta knopka bilan, 1 millionlik knopka bilan kelishi nasib qilsin. Nasib qilsin. Amin. Alloh akbar.